azlab devorlarimizni har yili oqlab, shuvab, tushib ketgan joylarini yana qaytadan shuvab, yurish to'xtatish kerak endi. Mana bunaqa fasadni g'ishlarimiz bor, shunaqalarni taklif qilamiz. Bunaqa narsalarni xolasanglar, biznesini ham, boshqa narsasini ham o'rgatgan akalarni, mo'minlarni qoldiramiz. Hozirda bu videomiz Andijon viloyati Xonobod shahrida ana bu orqamizda turgan kabelni zavodda oldi. Akalarimiz shunaqa fasadni ham ishlab chiqaryotgan. Bu molochniy sveti, eng trenddagi svet ishlarimiz. Bunimizni kvadrati 65 mingdan qilib berishar ekan. Adashmasam 60 mingdan ham qilib beradi. Sabab akalar bilan gaplashganimda 60 mingdan oldik dedi. Kvadratini 65 ming deyotgan joyda arzoni bor kanal uchun 60 mingdan qilib berishadi. Kvadratida 13 dona bo'lar ekan. Mana bunaqa qatradigan temirlarigacha chiroyli qilib akalarimiz o'zlari ishlayapti ekan. Bemalol zakaz berishlarini mana ko'rib tushish holatiga kelib qo'yib qo'yishgan. Ko'ryapsizlar, juda ham ko'p zakazlar olinadi. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Nomlariga mana zakazlarni tayyorlab qo'ygan. Hozircha aytayotgandek trendda bo'layotgan rang molochniy svetdan qo'yishgan. Bemalol hozir ishlab chiqarish joyini ko'rsataman. Odam so'raydigan akalarimiz bor, arzonidan mana bu molochniy svetimiz eng qimmati bo'lsa, bu eng arzoni 45 mingdan kvadratda. Unda ham mana shu donasida 13 ta bo'ladi kvadratida. Bu bez svetni sementni o'zini rangida shuni hisobiga arzon. Sifatli g'ishlar, bemalol 20 yil turadi. Chunki qo'shnilarimiz qilgan, turibdi hali ham endi. U davrdagi bilan bu davrdagi sifati desanglar, menimcha bemalol solishtirsanglar bo'ladi. G'ishlarimiz quyilyapti, davomiy quyiladi. Zakazni bemalol berishingiz mumkin. Mana sifatimizda juda ham ko'p. Sokilni g'ishlarimiz ham bor. Sokilni g'ishlarimiz ikkita turi bor ekan. Oddiy to'rtburchakli i xarsang toshga o'xshatib quyilganlari bor ekan mana. Xarsang toshdan mumkin ikki xili bor ekan. Sokinlikda 3 xili bor ekan deb aytsam bo'lar ekan. Sokinlikda harsang toshligi, bu katta-katta harsang tosh bo'lgani bor ekan, i kichkina harsang toshligi bor ekan. Bu harsang toshdan shunaqa shakliga bu oqilib qo'yilgan turar ekan. Kimga qanaqa holatdagi sokinli g'ishlar kerak bo'lsa, bemalol aytib o'tganimdek, shu nomlarga ko'rsatib qo'ygan nomlarga telefon qila olasizlar. Manzilimizni eslatib o'taman, Andijon viloyati Xonobod shahrida Fozilmon ota Andijon kabel zavodini kirish qismida, Andijon kabel zavodini garajini oldida desak ham bo'ladi. Garajiga kirish qismi shunday o'zlari akalar ishlab turadi. Bemalol joyiga kelib ko'rsanglar ham bo'ladi. Endi yana bitta joyini ko'rsataman. Mana bu ochiqchasiga o'yin bo'ladi bu yerda. Mana shu qalflarda quyiladi g'ishlarimiz. Mana bu quritish jarayoni. O'zi kichkinagina joy, mana shu quritish jarayonida bemalol salkam 5 ta odam ish bilan ta'minlangan. 5 ta odamni ish bilan ta'minlab, mana shunaqa sokinli g'ish, obsluchniy g'ishlarimiz mana shu joyda quritiladi. Zakaz bera olasizlar bemalol, telefon qila olasizlar, faqat kechasi emas, kunduzida. Dastakasi yo'q lekin. Chunki bizi Xonobod shahrimiz kichkina bo'lganligi uchun dastakasiga ozgina qimmat bo'lib qoladi. Shuning uchun dastakamiz yo'q. Bemalol telefon qilsanglar, agar narx yo'q bo'lsa, o'zingizlar avtomobil topib kelib olib ketsanglar bo'ladi bemalol. Mana ko'rib turibsizlar, kichkinagina joy, bemalol akalar ishni qilyapti. Aziz obunachilar, mana hozirgi aytib o'tgan g'ishlarimiz terilgan holatda. Ranglari cheklanmagan miqdorda mana molochniy, qizil, apelsin rang, yana bitta qizil, bu qoramiz shekliga, bu bez svetni, yana bir bez svetni rang, sokinlarimizni bez svetni qizil ranglari, mana bu apelsin qo'yiqrog'i, g'ishimizda ham ikki xil turi bor ekan, mana ko'rib turibsizlar, o'yilgan g'ish i oddiy fasadni tekis g'ishlarimiz bor ekan. Mana bu
showroom tur ko'p qo'ygan joyi, showroom bilan kelib hammasidan ham bemalol o'zlari ko'rsatganlarni tayyorlab beradi. Agar sizlar ko'rsatgan nalichida bo'lmasa, 1-2 kun sabr qilib tursangiz, bemalol yuritib berishadi. Nechi kvadrat kechilar ham bu rol tanlamaydi. Bemalol rekani to'qib, paxsa desinmi, qomirish desinmi, pishirish desinmi, shu olganmi, shu olmaganmi, bemalol ishlarni kelsanglar bo'ladi. Bu ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli qilib qo'yilgan. Devorlarni juda ham ko'rkam qilib qo'yadi. Telefon qila olasizlar. Sog' bo'lasizlar.